Assalomu alaykum foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni tish toshi haqidagi ayrim ma'lumotlar bilan tanishtiraman. Tishdagi sarg'ish yoki kulrang qatlam tosh paydo bo'lganini anglatadi. Odatda tish toshi milk ustida, ostida va tish atrofida yig'iladi. Agar u yetarli darajada to'g'ri parvarish qilinmasa yoki ovqat chaynashda ishtirok etmasa, tish toshi uning butun yuzasini qoplab oladi. Tish toshi birdaniga paydo bo'lmaydi. Avval tishda oqimtil qarashlar ko'rinadi. Ular turli ovqat qoldiqlari, bakteriya va shilliq moddalardan iborat bo'lib, tishni o'z vaqtida tozalamaslik oqibatida yuzaga keladi. Bunday e'tiborsizlik keyinchalik tish toshining paydo bo'lishiga zamin yaratadi. Tish qarashidan farqli olarak tish toshini tozalash birmuncha qiyinroq kechadi. Tishdagi yumshoq qarashlar o'z vaqtida davolanmagani sababli unga ohak tuzlar o'tirib qolib, tish toshi paydo bo'ladi. Tish toshi milkni ezish hisobiga shu sohada qonash, qichishish kuzatiladi. Og'izdan yoqimsiz hid keladi, yiring ajraladi. Milk shilliq pardasi yallig'lanadi, ya'ni gingivit kelib chiqadi. Bu tish toshini stomatolog maxsus asbob yoki ultratovush apparati yordamida olib tashlagani ma'qul. Agar bu ishni o'zingiz bajaraman desangiz xato qilasiz. Bu bilan milk ziyon yetkazib qo'yishingiz hech gap emas. Toshlardan tozalangach, tishga yetarlicha e'tibor berilmasa, yana tosh yig'ilaveradi. Uning oldini olish uchun luqmani imkon qadar har bir tish ishtirokida chaynash kerak. Qattiqroq yeguliklar, masalan, qotgan non, sabzi, olma, turib, rediska va shu kabilarni yeyish tish toshi yig'ilishining oldini olishga yordam beradi. Zo'r quvonchga faqat katta mehnat bilan erishish mumkin. Doimo salomat bo'ling.